Assalomu alaykum, hammaga xayrli oqshom. Galdagi qirolichamizni, malikamizni albatta farzandlari nomlaridan tabriklaymiz. 82 yoshga to'lgan bugun Qandxonona jonimizni baxtli kunlari, shukrona kunlari, farzandlari nomlaridan chiroyli shirinli tortlarimiz, guldastalarimizni beramiz, onamizni ko'ngillarini ko'taramiz. Ilohim bugungi baxtli kunlari muborak bo'lsin. Allohim nasib qilsa onajonimiz Allohning baytiga borib, xojona maqomlariga yetsinlar. Ana shunday baxtli kunlarda ham kelib qatorimizdan kam bo'lmay, xizmatlar qilish nasib qilsin. Kiramiz, onamizni ko'ngillarini ko'taramiz. Bugün kechamiz albatta sababchisi, qirolichasi, malikasi, Qandxonona jonimizni bugungi 82 yoshdan tabriklaymiz onajonim. Ilohim 100 yoshlarga kirganingizni ham farzandlaringizni nomlaridan kelib tabriklab, sizni ko'nglingizni ko'tarish nasib qilsin. Hech qachon kasal bo'lmang, dunyo turguncha turing. Allohim nasib qilsa ilohim farzandlaringizni baxtga bo'lib bir ololi baytlarga borib, xojona maqomlariga erish sizga nasib qilsin. Mana shu faizli xonadoningizda, baxtli xonadoningizda har doim yaxshi kunlar bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang. Shodliklarim sig'may ketsa tanamga, xolamga kirib kelsa xolamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar mening xolamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor. Dünyalarga yetib ortar mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtaga o'xshar deyman aslida. Farishtalar o'xshar mening onamga. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyodagi eng go'zal ayol onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. O'z dardimga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni yoqa. Ona jonim sizni yaxshi ko'raman. Hozirgi aytilgan qo'shig'imiz sizni jamiki farzandlaringiz, nabiralaringiz, kelinlaringiz, yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomlaridan bo'lishadi. Mana shu qo'shig'imizni sovg'a tariqasida qabul qilasiz. Farzandlar islomlardan mana shunday chiroyli shirinli tortlarimiz qildirilgan. Jamiki yaqinlarimizdan va mana shunday chiroyli guldastalardek onajonim ochilib yursinlar deya bugungi chiroyli guldastalarimiz sizga farzandlar islomlardan taqdim qilamiz. Hozir so'z navbatini beraman. Onajonimiz uchun chiroyli dil izhorlar bildirib qo'yishadilar. Bugungi baxtli kunlari muborak bo'lsin. Kelinglar. Bugungi
hammangiz arasin, doim baxtli bo'ling, sog' bo'ling. Ana endi bugun xursandchilik. Bugun shodiyona davramizga taklif qilamiz. Ona jonim, mana shunda baxtli kunlarida, yaxshi kunlarida. Dunyodagi eng go'zal ayol albatta bu onalar bo'lishar ekanda, har bir farzand uchun dunyodagi eng go'zal ayol bu onasi bo'ladi. Dilayrasin quvona, ruh kunga to'yona. Shu bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Faizli xonadonimizga Faizli xonadonimizga qut baraka yog'ilgan kun. Keling, keling dasturxonimizga. Bugun onam tug'ilgan kun. Qadrdonlar yig'ilgan kun. Qarindoshlar, jigarlarim yig'ilgan kun. Dunyoning eng go'zal ayoli bugun onam tug'ilgan kun. Davramizga taklif qilamiz, marhamat. Ona jonini baxtli kunlarida jamiki mehmonlarimizni davramizga yetkazamiz, marhamat. Kadınlar yığılgan kün, dünyanın en güzel ayalı, anacanım doğulgan kün. Yana bir bor bugungi kechamizni qirolichasiga baxtlar tilaymiz. Onajon, 100 yoshlarga kiring. Farzandlaringizni, nabiralaringizni, o'g'il qizlaringizni, kelinlaringizni, hamma-hammalarni baxtiga sog'omon bo'ling. Dunyo turguncha turing. Hech qachon kasal bo'lmang. Mana bitta duo qilib qo'ysinlar. Onajon. Kiganlaring uchun katta rahmat. Umrlaring juda rizqlaring baland bo'lsin. Hamisha martabalaring ulug'. Yaxshi ishlarda ishlab yuraveringlar. Ovozingizga ovoz qo'shilsin. Kundingiz sog' bo'lsin. Onajonim 100 yoshlarga kirsinlar. Har doim shunday yaxshi kunlarda sizlarni xizmatingizni qilish nasib qilsin. Xonadonga kelishimizga albatta sababchi bo'lgan inson Ibrohim aka nomlaridan. Baholarsa, mana shu xonadonni qirolichasi kelinmas. Kızlar elbette Yemin Hoppacanımızın hürmetlerden, namlarından geldik. Yine bir var bugünkü bahli günleri mübarek olsun. Ona canımız geçirin bir tekrarlı takdim var. Karşıya çalış, karşıya. Haydi!